Mamlakatimizda ertangi kun egalari bo'lmuş yosh avlod ta'lim tarbiyasiga juda katta e'tibor qaratib kelinmoqda. Ularning ilmli, bilimli, har tomonlama komil insonlar bo'lib yetishishini ta'minlash uchun barcha imkoniyatlar ishga solingan. Maktabdan kasb va tilni bilib chiqqan bola jamiyatimizning katta yutug'i. Davlatimiz rahbarining topshiriqlariga asosan tuman va mahallalarning xususiyatlaridan kelib chiqib, o'quvchilar maktabning o'zida 64 xil ishchi kasblar o'rgatilishi taklif etildi. Namunali tarzda Beruniy tumanida ham 3ta maktabda bu boradagi ishlar boshlab yuborildi. 59-chi, 63-chi va 69-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktablarida ingliz va nemis tillarini o'qitish, IT yo'nalishi, duradgorlik, elektro va gaz payvandlash, tikuvchilik, oshpazlik va boshqa bir qancha kasb turlari bo'yicha o'quvchilarni tayyorlash yo'lga qo'yildi. 59-chi maktabda 703 nafar o'quvchi ta'lim tarbiya oladi. Prezidentning umumta'lim maktablarida o'quvchilarni 2ta xorijiy tillarga va 1ta kasb egallashga o'rgatish to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida tashkil qilingan mashg'ulotlar doim qiziqarli tarzda o'tadi. Bizning maktabimizda mana shunday kasb hunarga yo'naltirilgan turli xil to'garaklar, maktabdan tashqari bo'sh paytlarimizda maktabga kelib bemalol mana shunday tikuvchilik ishlari bilan shug'ullana olamiz. Biz maktabdan bo'sh paytlarimizda mana shunday tikuvchilik, bunday munchoqlardan narsalar ishlash bilan shug'ullanamiz. Mana shu qo'limda ishlab turgan abadokni ham o'quvchi qizlarimiz o'zlari ishlashgan. Hozir xonamizda ko'rishingiz mumkin mana shunday gullar, taqinchoqlar hammasini o'z qo'llarimiz bilan ishlayapmiz. Hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan umumiy o'rta ta'lim maktablarida xorijiy tillarga o'rgatish o'quvchilarini va kasb-hunarga o'rgatish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risida qaror loyihasi e'lon qilindi. Mana shu qarorni amalga oshirish uchun Beruniy tumani bizning 59-chi maktabimizda ham bir necha kasblarga yo'naltirish bo'yicha ishlar olib borish boshlab yuborildi. Bizning maktabimizda chet tillardan nemis tiliga o'rgatishni biz amalda sinab ko'rmoqdamiz. Kasblarga yo'naltirish bo'yicha bo'lsa, tikuvchilik qiz bolalar uchun, pishiriq bo'yicha oshpazlik, keyin qiz bolalar sartaroshi, o'g'il bolalar uchun esa duradgorlik. Ular har xil yo'nalishlari bor duradgorlikni ham bizning mana shu Bo'ston mahallasida joylashgan bo'lib maktabimiz Bo'ston mahallasining drayveri aynan issiqxonalarga mo'ljallangan. Issiqxonalarda pomidor, bodring, har xil polis ekinlari, qolaversa dekorativ gullarga moslashtirilgan issiqxonalarimiz ham mavjud bo'lib, o'quvchilarimiz bo'sh vaqtlarida mana shu issiqxonalarga borib o'rganishlari mumkin. Ular u joylarda amaliyot o'tashlari mumkin. Qolaversa maktabning o'zida ham issiqxona tashkil etishni boshlaganmiz. Mana shu issiqxonalarda ham yetishtirib boshlashlari mumkin har xil gullar ko'chatlari yoki bo'lmasam polis ekinlariga issiqxonani moslashtirishimiz mumkin. Bundan ota-onalarimiz ham hozir xursand, chunki o'quvchilarimiz hammasi ham oliy ta'lim muassasalariga kira olmaydilar. Ularning orasida har xil kasbga qiziqishlari bo'lishi mumkin. Mana shu kasbni maktab partasidan o'quvchilarimizga o'rgatishimiz, ta'lim berishimiz, kasb ma'naviyatini o'rgatishimiz ham bu o'quvchilarimiz uchun ertangi kunimizda juda ham qulay imkoniyat hisoblanadi va bundan biz barchamiz xursandmiz. Bu tashkil qilinayotgan hozir hamma ham qiziqib boshladi. Tadbirkorlarimiz kela boshlashdi mana shu maktablarda tashkil qilish uchun. Keyin tadbirkorlar orasidan hokimlikning o'zlari tanlab bermoqdalar. Homiylar ham chiqa boshladi. Mana shu o'quvchilarga hattoki o'quvchilarimiz o'zlari tikkan kiyimlari liboslar sotiladigan bo'lsa, o'quvchilarimizga oylik maoshlar ham belgilanishi ko'zda tutilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 19 yanvardagi mahallalarda yoshlar bilan ishlashish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 92 son qaroriga muvofiq yoshlar bilan ishlashish bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasida mutlaqo yangicha tizim asosida ishlar yo'lga qo'yildi. Yil boshidan mahalladagi yoshlar yetakchilari tomonidan 14-30 yoshdagi 53502 nafar yoshlar xatlovdan o'tkazilib, 5ta toifa, ya'ni
bandlik, ta'lim, oilaviy, ijtimoiy va salomatlik holatlari asosida yoshlar balansi shakllantirildi. 2022-yilning 31-dekabr holatiga Beruniy tumani bo'yicha yil boshidagi xatlov va o'rganishlar natijasida ijtimoiy ko'mak ko'rsatish va kasbga o'rgatish orqali 1614 nafar yoshlarga amaliy yordamlar ko'rsatildi. Jumladan 23 nafariga bir martalik moddiy yordam, 36 nafariga kelajak kasblari bo'yicha o'quv kursi to'lovi, 16 nafariga haydovchilikka o'qitish, 260 nafariga asbob-uskunalar va mehnat qurollari, 107 nafariga oliy ta'lim muassasasida o'qishi uchun to'lov kontrakti, 101 nafariga tadbirkorlik qilish uchun kredit, 44 nafari doimiy ishga joylashtirildi. 472 nafar yoshlarga e-auksion tizimi orqali dehqon xo'jaligi tashkil qilish maqsadida 188,9 gektar yer maydoni ajratib berildi. Bundan tashqari Yoshlar ishlari agentligi markaziy apparati tomonidan 37 nafar yoshlarni haydovchilikka o'qitish, 23 nafarning safarbarlik chaqiruv rezervi badali to'lovi, 63 nafarning kontrakt pullari to'lab berildi. Shuningdek 64 nafariga boshqa yo'nalishlar bo'yicha amaliy yordamlar ko'rsatildi. Joriy yilda esa 1276 nafar yoshlarga yordamlar ko'rsatish ko'zda tutilgan. Yoshlar daftari orqali ishsiz va ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha chora-tadbirlar yil davomida tizimli ravishda amalga oshirib boriladi. 2022-yil davomida yoshlarning bo'sh vaqti yetakchining ish vaqti tamoyili asosida mahalla yoshlarining bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishga qaratilgan 5824 ta tadbirlar o'tkazilib, 7000 nafardan ortiq yoshlar qamrab olindi. Ular orasida ayniqsa zakovat intellektual o'yinlariga yoshlarning qiziqishi juda katta. Biz Beruniy tumanining 6-chi maktab o'quvchilarimiz. Biz ushbu zakovat o'yinida bellashdik va o'zimizga yanada kuchliroq motivatsiyalar oldik. Biz mana shu motivatsiyadan ilhomlanganda keyingi bosqichda albatta yana birinchi o'rinni qo'lga kiritishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'ydik. E'tiborli tomoni shundaki, bunday tanlovlarda g'oliblikni qo'lga kiritgan va IT sohasini mukammal egallagan yoshlar tumanda tashkil etilayotgan logistika va IT markazlariga ishga taklif etilmoqda. Men 10 yil mobaynida ingliz tilini puxta egallaganim va kompyuter savodxonligi texnologiyalarini chuqur o'rganganim sababli o'zimni IT va logistika sohasida o'z tajribamni sinab ko'rmoqchiman. Va bu taklifimni men hokimga bildirgan edim, yordam berdi va savolim ham o'rinsiz qolmadi. Yoshlarga juda ko'p va keng imkoniyatlar yaratib bermoqda. Buning uchun prezidentimga minnatdorchilik bildiraman. Bundan tashqari 5 tashabbus olimpiadasi 1-chi mavsumida Bunyodkor mahallasi yoshlari stol tennisi bo'yicha S ligasida respublika bosqichida faxrli 2-chi o'rinni egallagani uchun Bunyodkor va Xorazm mahallalariga street workout maydonchalari qurildi. Shuningdek 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumida sovrinli o'rinlarni egallagani uchun Mustaqillik, Paxtakor, Shobboz, Ovul fuqarolar yig'inlarida jami 3 ta street workout va streetball maydonchalari qurib beriladi.